Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Do'stoning kanali. Do'stlar, bu galgi videoroligimizda biz sizlarga Nexus 2 borlar uchun ajoyib ma'lumotlarimizni ko'rsatishga harakat qilamiz. Marhamat, videoroligimizni ko'rib tomosha qiling va videomizdan o'zingiz uchun kerakli ma'lumotlarni olgan bo'lsangiz, albatta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Xullas do'stlar, bu Nexus 2 optikasi ham parlanyapti, ham o'sha shipashib g'alati bo'lib ketganda, mana yaxshilab e'tibor beringlar mana. Tashqi optikasi. Bilinishi ham juda xira. Bunga do'stlar, yangi garantiyalik Osmonjon degan optika chiqibdi. Zavod 280 ming so'm sotilyapti, garantiyasi bor. 1 yil, 2 yil garantiya beriladi bu haqiqiy originalidan. Do'konda 280 ming sotilyapti. Buni hozir biz Nexus 2 ga o'rnatamiz. Endi nuriga e'tibor beramiz do'stlar, mana. Bilinishimiz. Danlida bilinjnida. Xullas do'stlar, sizlarga buni ko'rsatishimda sababi original optikalar juda ham kam va garantiya berilmaydi ko'p joyda. Biz bunga 1,5 yildan oshiq garantiya beramiz. Ishlashi juda ham ajoyib, sarg'aymaydi, kak zavod holatida va yoritish nurlari nimcha kuchaytiriladi. Do'stlar, videoroligimizni tomosha qilsalaring o'zlaring uchun kerakli bo'lgan ma'lumotni olishlaring aniq. Ishimizni boshladik. Buning sikkimizga qo'yiladigan narsalar bilan sizlar tanishtirib o'taman. Birinchi. Xo'sh, atrajator. Bilijniga alyuminlik ancha-muncha erimaydi, issiqlikni ko'taradi. Asram 55 vatlik. Bilijniga qo'yiladi. Buni albatta o'zini quloqi bor, qayirib qo'yiladi. Sentrobka zo'r chiqaradi bunda. Endi mana Osmonjon degan optikamizni ko'rsataman sizlarga hozir. Juda ham ajoyib ko'rinishi. Tınırlığı hem yakışı. Hazır. Hala dostlar. Bu original soplanır dostlar. Bunun garantiyeleri bu. Hazır bu tamamda faramızı geçip öyle yapıyoruz. Geçip o yanımızdan kiyin. Bunu almıştırıp daha olası sizlere almıştırıcı cari yol neymi? Rigel Yolofke kılıç cari yollarını kursatı çüntürü otamız ve bana bir deyip dalnimizga, ya'ni dalni atrajatorimizga Mi 2 dan bosib beramiz. Mi 2 LED'dan qo'yib beramiz. Bundan ham yaxshiroq chiqqan ekan, xudo xolasa. Alloh nasib qilsa mana F10 bosar ekanmiz do'stlar. Mana H1 tushadi bularga. F10. Xullas ishimizni boshladik. Endi sizlarga qolgan jarayonlarni ko'rsatib tushuntirib o'tamiz. Nexus 2 borlarda muammosi bu. O'zi yaxshi bilan Nexus 2 minganlar farasi xira bo'ladi. Shu narsalar sal qo'yilsa, yorug'ligi oshadi do'stlar. Mana Nexus 2 mizning farasi tayyor bo'ldi. Mana Sohib Jamol va Maxluqdagi multfilmni ko'rgansizlar. O'shandagi Sohib Jamolning chiroyi mana shu faradan olingan do'stlar. O'ta darajada mana juda go'zal. Bitta marga tiqib qo'ying qiziqishga. Oh, bo'ldi. Buni sizlar ko'rdilaring. Buni almashgan narsalari mana bilijniydi, kosasini ko'rsataman sizlarga mana. Ikki tomoni o'zi tepasi yaltiramaydigan bo'lgan. Bu degani erib ketgan degani. Bunisi ham mana tepa tomonini e'tibor beringlar mana. Buni sarrag'i bunga 100 vatlik katta lampochka qo'yilgan mana. H7 12 volt 100 vatlik. Bu atrajatorni sarg'aytirib, nimasi bo'ladi? Yaltiraligini yo'qotib qo'yadi. Hop, 60-55 asram yangi LED'dan ko'rsatdim sizlarga, keyin original optika qo'yildi. Endi yonishi bilan yorug'ligini ko'rsataman do'stlar sizlarga. Do'stlar, mana bilijning holati. Bu 60-55 vatlik asram galaganda shunchalik yoritayapti. Bunlari 100 vatligi bundan ham xira edi. Endi danli qilamiz hozir, danlidan ko'rasiz mana. Bilijingni o'chirib danli qilingmi? Danli. Mana. O'rtani yorib yuradi do'stlar bu. Bilijingizni yoqing endi. Danli qiling. Mana do'stlar. Regulirovkasi ikkalasi ham o'zini tochkasida. Streshni ko'zini olmaydi. Lekin danli qilsa ozgina ko'zni oladi. Chunki danli bilijingga qaragancha balandroq bo'ladi, chunki uzoqroq joyda yoritib berish kerak. Mana optikani holatini ko'rdilaring. Asram 60-55 25 dan. Buni LED'imiz 90, 280 ming optika. Xo'p, 30 ming so'm koreyskiy germetik.
Bo'ldi. Xizmat haqimiz 70 ming so'mga qilib berdik. Bundan boshqa rasxati yo'q do'stlar. Sizlar prosta original kam chiqqani uchun sizlarga bu videorolikimizni original o'tkani ko'rsatishga harakat qildik do'stlar. Xullas do'stlar, sizlar ko'rsin boshi bo'lgan videoroliklarimiz hozir shulardan iborat. Agar videomizdan o'zingiz uchun kerakli ma'lumotni olgan bo'lsangiz, videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yamiz do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.